zikr nima o'zi nimani zikr deb bilamiz alloh subhanahu va taoloni eslatadigan har bir narsa zikrdir aqiu solat meni eslash uchun namoz o'qinglar degan alloh taolo demak biz quloq qoqib namozni boshladikmi tugatgunimizcha bu zikr hisoblanadi eng yaxshi zikr hisoblanadi tilovati qur'on zikr hisoblanadi payg'ambar alayhi sallotu vassalom o'ltirganlarida har bir harakatlarida zikr qilgan ekanlar alloh taoloni e'tibor qarating mana o'ltiribdilar zikr qiladilar tursalar zikr qilib qo'yganlar bu yoqqa o'girilsalar zikr qilganlar bir qadam tashlasalar zikr qilganlar demak har bir harakatlarida Ta alloh taoloning zikri bo'lgan payg'ambar alayhissalom hamma inson ham payg'ambar alayhissalom izlaridan borar ekan yoki bormoqchi bo'lar ekan nima qilishlik kerak ekan alloh taoloni eslashlik kerak ekan ha eslaymizda payg'ambar alayhisalotu vassalomga imkon qadar yaqinlashishlikni istar ekan payg'ambar alayhissalom qadar ollohni ko'p eslashlikka ham intilishligi kerak